Kembridj universiteti olimlari insultdan keyin nutqda muammo yuzaga kelgan bemorlar uchun Revoice nomli sun'iy intellektli taqib yuradigan qurilmani yaratishdi. Bo'yinga taqiladigan ushbu yengil qurilma tomoqdagi mayda vibratsiyalarni aniqlab, ularni sun'iy intellekt yordamida so'z va jumlalarga aylantiradi. Qurilma real vaqt rejimida ishlaydi va bemorlarga fikrini boshqalarga yetkazish imkonini beradi. Revoice ayniqsa dizartriya, nutq mushaklari harakati buzilishi bilan bog'liq holatlarda samarali hisoblanadi. Qurilma miyaga implantat o'rnatishni talab qilmaydi, energiya tejamkor va yuvishga chidamli. Olimlar ushbu texnologiya kelajakda Parkinson kabi boshqa neurologik kasalliklarni ham qo'llashi mumkinligini ta'kidlamoqda. Olimlar rakni davolash uchun innovatsion immunoterapiya usulini sinashdi. Bu texnologiya immun hujayralarini maxsus tarzda qayta tayyorlaydi. Ular o'sma ichiga kirib, uni ichidan yo'q qilishni boshlaydi. Tajribalar hayvonlarda olib borilgan va eng agressiv rak turlari, jumladan sarkoma, ichak va oshqozon osti bezi rakida 100% natija ko'rsatgan. Ushbu usul organizmning o'z immun tizimini faollashtirish orqali turli turdagi o'smalarga qarshi ham kurashishga qodir. Olimlar bu texnologiya insonlarda klinik sinovlar bilan sinashni rejalashtirishmoqda va uning kelajakdagi rakni davolashni yangi imkoniyatlar ochilishi mumkinligini ta'kidlashmoqda. Shveysariyaning Volvo kompaniyasi EX60 nomli yangi elektromobilni taqdim etdi. Bu mashina Google'ning Gemini sun'iy intellekti bilan jihozlangan bo'lib, dunyodagi birinchi elektromobil hisoblanadi. Mashina real vaqtda sun'iy intellektdan foydalanib, xavfsizlik, navigatsiya va ovozli buyruqlarni boshqara oladi. Unda Nvidia Drive EHX Orin va Qualcomm Snapdragon 8255 chiplari o'rnatilgan bo'lib, yuqori tezlikda hisoblash va murakkab vazifalarni bajarish imkonini beradi. EX60 haydovchi bilan inson kabi muloqot qila oladi, murakkab so'rovlarni berishi, elektron pochtadan manzilni topishi va jadvalni boshqarishi mumkin. Mashinada 11.4 dyuymli displey va kelajakda atrof muhitni tahlil qiladigan 360 gradusli kameralar ham bor.